Hazır sizler, taşkı tomondan görüp bu ıshxona ki bunun içinde her narsaga foydalanishingiz mumkin. Narx arzon tushgandan keyin taşkı tomonni ko'radigan bo'lsangiz, bular 17 kunlik ekan. 17 kunlik go'sht uchun baqilayotgan broiler jo'jalari. Paranda biznesi bilan shug'ullanadiganlar juda ham yaxshi biladi. Materiallar yopilmasa oddigina ıshxona. Albatta bizda bu ishni qilayotganlar juda ham ko'p. Ko'rayapsizlar shuncha joyga borib don berib yurmaydi. Bu yerda mana elektronni boshqaryapti. Assalomu alaykum barcha qadrli kanalimiz kuzatuvchilari. Sizlar bilan yana men Rustam. Hozir Janubiy Koreyadan sizlarga bitta tovuq baqadigan, shu broiler go'shtga tovuq baqiladigan joyni ko'rsatishga harakat qilaman. Bir narsani sizlarga aytib tushuntirib o'tkazishga harakat qilaman. Hozir sizlar tashqi tomondan ko'rib bu issiqxona-ku, buning ichida qandaydir shu pomidor, badrin, qulpnoy shunga o'xshagan narsa tayyorlanadi deyishlar mumkin. Lekin mana issiqxona ko'rinishida issiqxona ko'rinishidagi kataylar, shunaqa kichkina-kichkina fabrikalar qilishgan. Issiqxonani qurishda rivojlantirishimiz kerak biz. Uni ichidan har narsaga foydalanishingiz mumkin. Siz uni ichini sklad qilishingiz mumkin. Narx arzon tushgandan keyin siz uni ichida bironta ishlab chiqarish qilishingiz mumkin. Siz uni ichida qandaydir hayvonlarda yoki parrandalarda baqishingiz mumkin. Hozir sizlarga ko'rsatib tushuntirib o'tkazaman. Mana ko'rib turganingizlardek, bu boshidan boshlab bu yergacha mana polni shunaqa issiqxonalar qilganda, issiqxonani mana tashqi tomoniga sizlarga hozir hammasini koreyski qilib aytadigan bo'lsam, tushunmasizlar mumkin. Shularga qisqa bo'lsa-da tushuntirib o'tkazishga harakat qilaman. Mana tashqi tomonni ko'radigan bo'lsangiz, material qo'yilgan. Bu mana ichki tomonda ibul deyishadi, ibul material. Birinchi sixonani qurib, uni ustidan ibulni tortib, uni ustidan salofan tortgan. Va qo'shimcha chaqamasi ham bor. Bu narsalar asosan elektronli don berishga mo'ljallangan. Hozir sizlarga ichkarini ham kirib ko'rsatishga harakat qilaman. Mana ko'rib turibsizlar, hamma sixona deyarli bir xil. Menimcha hozir uzunligi bu sixonani 50 metr, bo'yi 4 metr, eniga oladigan bo'lsa bir 6 metr bor. Bunaqa sixonalar bemalol qurishimiz mumkin. Mana sizlarga Koreyani tabiatini qisqa bo'lsa-da ko'rsatib o'tkazishga harakat qilaman. Bugun havo juda ham zo'r. Shaxsan menga bunaqa havolar yoqadi. Yomg'irdan keyin tabiat bir o'zgacha bo'ladi. Mana bu issiqxonalar ko'radigan bo'lsanglar, issiqxonalarda tarvuzlar yetishtirilgan. Bu issiqxonada ham hozir tarvuz bor. Nariyog'da issiqxonada maxsus ko'chatlar yetishtiriladi. Manzarali daraxtlar. Shu bilan birgalikda mana endi hozir ichkariga kirib ko'rsataman. Mana hozir ichkariga kiradigan bo'lsak, bu yerda akalarimiz hamda mana bu yerda yemlari turibdi, qo'shimcha yana oziqlari. Endi hamma davlatda bu adashmasam oziq emas, shunchaki algi guruchni anaqasidan chiqqan, buni nomini ochiq hozir eslay olmadim. Guruchda algi qitig'i. Mana bu yerda bo'lsa jo'jalar baqilyapti. Bular 17 kunlik ekan. 17 kunlik go'sht uchun baqilayotgan broiler jo'jalari. Oddiy mana issiqxonani ichiga ham shunaqa sharoit qilib qo'ygan. Mana bu yerda ko'radigan bo'lsanglar, oldin bu haqida men ham ancha qiziqqanman. O'zimni tanishlarim ham parranda biznesi bilan shug'ullanishgan. Tuxum yetishtirish, parranda go'shti yetishtirish bo'yicha ko'rayotgan bo'lsanglar, bu yerda masalan tomchilar shu suv ichish uchun mo'ljallangan. Bu yerda bo'lsa elektronli don kelib turadi. Bu sistemani ham qiziqadigan bo'lsanglar, albatta O'zbekiston sharoitida ham topsa bo'ladi. Mana sixonani ichini ko'radigan bo'lsanglar, bu tomonda asosan havoni aylantirish maqsadida, shu bilan birgalikda mana ventilyator hisobiga ham qo'yishgan. Haroratda bir xilda ushlashga harakat qilishadi. Parranda biznesi bilan shug'ullanadiganlar juda ham yaxshi biladi. Juda ko'pchilik mana Rossiyada, Qozog'iston,
Koreya hamda ko'plab boshqa davlatlar ishlayapti. Albatta o'zimizda ham bizneslarni rivojlantirib, har xil o'zimizni shaxsiy biznesimizni ochadigan bo'lsa, kimdir mag'lubiyatga uchrashi mumkin, lekin baribir tajriba bo'lib, shuni orqasidan bir yaxshi daromadlar qilish mumkin. Sizlarga hozir parandaga qanaqa dorilar beradi, qanday oziqqa beradi, bular haqida to'liq ma'lumot berib o'tkita olmayman. Shaxsan o'zim ham bu yerda hozir qanaqa oziqalar, qanaqa dorilar berishini bilmayman. Agar sizlar O'zbekistonda yetishtirmoqchi bo'lsangizlar, bizda iqlimga mo'jallab, bizda kasalliklar boshqa bo'lishi mumkin. Bizda oziqalar boshqa bo'lishi mumkin. Bu biz uchun yangilik emas. Albatta bizda bu ishni qilayotganlar juda ham ko'p. Sizlar ham bemalol boshlashinglar mumkin. Men asosiy sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan narsa mana oddiy issiqxonani chiroyli qilib o'rab, mana ko'ryapsizlar. Agarda buni qo'shimcha materiallar yopilmasa oddiygina issiqxona. Faqat shu issiqxonani qo'shimcha ustiga material yopish hisobiga shunaqa siqilib qo'yish. Mana ichkarida harorat ko'tarilsa, siraza parraylar ishlab, ichkarida gradusda bir xilda ushlashga harakat qilamiz. Demak ichkarida mana 33 gradus sistema bir xilda ushlashga harakat qilarkan. Ha mana hozir akamiz aytyapti 33 gradusda juzaligida ushlab turib, keyin iqlimda sekin-sekin 20 ga tushyapti. Mana ko'ryapsizlar, hozir ishlatib yerda bunda mana don berish boshlandi. Buni hammasiga don tushadi mana elektronni. Ko'ryapsizlar, shuncha jo'jaga borib don berib yurmaydi. Bu yerda mana elektronni boshqaryapti. Bu yerdan don berishni boshladi. Knopkani ezdi. Knopkani esi bu yerga mana don kelyapti. Bundan uje borib hammasiga bir xilda don beradi. Suv berish sistemasi bo'lsa bu yoqda. Sizlarga hozircha qisqa yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotim shu edi. Agarda sizlarga yanada qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentariyalarda o'z fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Men sizlarga qiziqishlaringizga qarab, imkon qadar yangi videolar olib, sizlarga yetkazishga harakat qilaman. Hozircha xayr, keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling.